Assalomu alaykum azizlar. O'zbek degan millat, o'zbekdagi urf odat hech qayerda yo'q. O'zbekchilik deymiz chiroyli qilib. Ammo mana shu o'zbekchilikni o'zini ko'tarib yurishni menimcha o'zi bo'lmaydi. Aynisi kelinlarimizni kelin bo'lib tushgan xonadonimizni o'z uyidek qabul qilishi, oila a'zolariga hurmat ko'rsatishi, uydagi gaplarni tashqariga olib chiqmaslik eng muhimdir. Bu ham o'zimiz bilgan o'zbekchilik har holda. Bugungi qahramonimiz kelin bo'lib tushgan xonadonida bu qoidalarga amal qiladimi? Keling, voqeani birgalikda tomosha qilamiz. Voy, Osinjon, nimalarni berilib tomosha qilib o'tirsiz? O'tiring, opa. Buni baribir tushunmaysiz-da, opajon. Voy, bu nima deganingiz? Nimaga tushunmas ekanman? Opa, oddiy telefon ishlatasiz-u? Instagram, Facebooklarni qattan tushunardingiz? Nima bo'pti? Oddiy telefon ishlatsam, voy, xo'jayinimni telefonlarini Telegramdan foydalanib turaman. To'g'ri, foydalanasiz. Lekin bu umuman butunlay boshqa dunyo. Bu yerda butun dunyoni ko'rishingiz mumkin. Facebook, Instagramda madaniyatli odamlar suhbatlashishadi. Bu yerda katta-katta ishlar hal bo'ladi, opajon. Xo'r, rostdan-a? Ha, rostdan. Bilmas ekanmiz-a. Mana masalan, siz doktorga boraman deyotdingiz-u, to'g'rimi? Ha, to'g'ri. Voy, kechasi bilan yostiqqa bosh qo'yganimdan burnim bitib qolyapti. Nafas ola olmay, uxlay olmayapman. Ha, ko'rdingizmi? Agar Facebookga kirsangiz, doktorga borishingiz ham shart emas. Hamma doktorlar shuni o'zida. Shu yerda o'tirish. Qanday qilib? Mana masalan, hozir bironta doktorimizni yoki doktorxonani adminiga sizni muammoingiz haqida yozsak, bir pasta birin-ketin javoblar keladi. Ko'ramiz shunaqa. Qani? Ha? Voy. Ikkala o'lsin birgalikda. Kim g'iybatini qilyapsizlar? Assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. Assalomu alaykum. Yaxshi keldim. Kelganimga 20 minut bo'ldi. Lekin uyga kim kirib chiqyapti? Bilmaysizlar ham, gapga berilib ketib. Yo'q, ajon. Ovqatingiz tayyor bo'lib qoldimi? Ha, ajon, ovqat tayyor. Har zamon erkaklar ham kelib qolishadi. Xo'sh, bo'lmasa menga bitta ko'k choy damlab olib kirib bering. Bo'ldi, ajon, hozir olib kiramiz. Siz serialingizni tomosha qilib turing. Hozir. Xo'p, xo'p, xo'p. Mayli, ajon. O, opa, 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 bu yoqqa keling. Lapa. Buni qarang. Nechtasidan javoblar keldi? Oho, nima deyapti? Qarang, mana bu dorini maqtashyapti. Buni kechqurun burningizga tomizar ekansiz. Agar 2 marta xo'jayiningiz, xo'jayiningiz kelmaslaridan oldin ularga telefon qilib aytib qo'yarsiz balki. Osinjonni men yaxshi ish qildingiz-da. Kelishlarni olib keladi. Xo'jayinimga aytaman, kelishlarida yo'l-yo'lakka olib keladilar. Bo'ldi, nomini yozib bering menga. Xo'p, bo'ldi. Xo'p. Sizga qarash boraman. Diyora. Ey, Diyora. Voy, ha, dadasi. Ha, xayol surib qopsan. Ertalabga kiyimlarni tayyorlab qo'y, oshga ketaman vaqtli. Yaxshi. Adasi. Menga bitta telefon bering. Telefon? Telefoning bor-ku? Voy, u bo'lmaydi, axir. Yangisidan. Voy, men ham odamlarga o'xshab internetdan foydalangim keladi. Zamon bilan ham nafas bo'lib yashagim keladi. Ey, nima keragi bor senga shuni? Bosh og'riq. Kerakdi, juda ham kerakdi, atasi. Axir uni foydasi juda ham ko'p. Internetdan foydalanaman, o'zimga kerakli maslahatlar olaman. Mana burnim bitib qolganiga qancha bo'ldi? Sizga aytdim, doktorga olib borishga vaqtingiz bo'ldimi? Bo'lgani yo'q. Mana o'sirimga aytdim, internetdan foydalanib bir zumda hal qilib berdi. O'sha siz olib kelgan dorini Facebookdanmi, qaysidir bir sahifadan, guruhdan topib, mana burnim yaxshi bo'lib qoldi. Nima? Uni hali Facebookdan topib undinglar? Ha? Eslaring joyidami senlarni? Voy, shunaqa adasi. Bu zamonda doktor ko'rmasdan ham dori beradimi? Voy, shunaqa, shunaqa. Mana qarang, burnim bitib, o'shandan buyon burnim umuman
bitmedi. Kechasi bilan shunaqa yaxshi miriq qilib dam olyapman. Shunaqa degan. Shunaqa. Obira qoling. Ome. Demek bunun tercümesi iziz. Bu uy. Uy. Doğru yazdım mı? Uy ya yarım kriçol kaptı. Hormasalla. Vay, assalamu alaykum adası. Aleyküm assalam. İşten bakhlı kepsi mi? Ha, şu yakı tarafta işim var idi. Hayır. Uyda haber alıp gitmedim, kırdım. Şuna kadın, yüz joyda turibdi. Kurdum, joydayken ha, Batırcan. Uyumuzda paspanı var ki. Senge bir nima olib keldim onasi. Nima ekan? Taxmin qilib ko'rchi. Nima endi voy? Nima bo'lishi mumkin o'g'lim? Variantlaring yo'q. Zirakmikan, uzuqmikan? Bo'p, seni ham qiynamay. Mana bu senga. Voy! Bu telefon mu? Ha. Telefon. Vay, buncha yaxshi. Faqat aytib qo'yay. Bundan faqat yaxshilikka foydalan. Xo'pmi? Ha. Mazali taomlar pishirishni o'rgan. O'g'limizga o'rgatishga as qotadigan narsalarni ko'r, o'rgan. Bekorchi narsalarni ko'rib o'tirmang, xo'pmi? Tushundim, xo'p. Kelishdikmi? Kelishdik, kelishdik. Va rahmat, Alijonisi, rahmat. Senga ham albatta olib beraman. Faqat hamma baholaringni 5 qilsang, xo'p? Ha. Bitta ham 4 bo'lmasa, yaxshi telefon beraman. Xo'p. Kelishdingmi? Voy, rahmat adasi. Mayli, yaxshilik ishladi. Men ketdim. Bo'pti, mayli adasi. Xo'p. Yaxshi o'tiring. Qayerga borardingiz? Yo'q, yo'q, ishim zarurroq. Bo'pti, mayli bo'lmasa. Xo'p. Assalomu alaykum abijon. Yaxshimisiz? Voy, Osinjon, yaxshimisiz? Yaxshi dam olibsizmi? Xudoga shukr. Ha, tinchlikmi? Esingiz yozibsiz? Qarang, Osinjon. Akangiz kecha menga bir telefon olib beruvdilar-ku. Men bu o'zingizdagi telefoningizdagi saytlaringizni, programmalaringizni mana shu telefonga o'tkazib bera olasizmi? Qani? Xo'p, o'tkazib beraman. Chiroyli ekan, buyursin. Rahmat. Mayli, o'tkazib beraman. Ishdan kelganimcha o'rganib o'tirasiz. Agar keyin yana biron narsasiga tushunmasangiz, o'rgataman, xo'p? Bo'ldi, xo'p, yaxshi. Bo'lmasa men hozir nonushta tayyorlay. Hozir Botirjon ham tursa, xarxashasi boshlanadi. Men ham unda hozir tez kiyinib sizga yordam berib boraman, xo'p? Siz hech narsaga ovora bo'lmang, tayyorlanavering. Ishga ketadigan odamsiz, ishli odamsiz. Yana rahbaringizdan gap eshitib yurmang. Men o'zim hamma nonushtadan tayyorlayman. Bo'la qoling. Topajon, tushunganingiz uchun. Hozir programmalarni o'rnatib chiqaman. Xo'p, mayli, rahmat. Soda topa. Hmm. Sizga mazza ya. İşten uyga borishingiz bilan kelinglaringiz xizmatingizda. Oyjon, nima vaqt qiling? Oyjon choy ichasizmi? Oyjon dam olasizmi deb kutib olishadi. Mana ham tezroq qaynana bo'lgim kelyapti. Qizi tushmagur. Juda ham ajoyib sandi. Nega bunaqa gaplarni gapiryapsan? Sen avval erga teg. Kelin bo'l, keyin ona bo'l. Bolalaringni oq yuvib, oq tarab, ana undan keyin yiqqan terganingni sarflab, qolganiga qarz havola qilib to'y qil. Keyin ko'zing oq qorasi bo'lgan bolangni ikki qo'llab birovni qo'liga topshir. Shunday ham qaynona bo'lib qolmaysan. Kelin tushirganingdan keyin ba'zi bir narsalar g'ashingga tega boshlaydi. Sen keliningga tanbeh bera olmaysan. Ba'zan
kelinlerin seni g'ibat qilishadi. Sen eshitasan u, ularni eshitmaganlikka olasan. Ehe, namuncha qiyin bo'lmasa? Endi 1-2 yilda o'zligi bilan o'zligi bo'lib ketishar, o'tib ketadi-ku. Bularni hammasi to'g'rimi? Sen shunaqa deb o'ylaysanmi? Aslida bu endigina boshlanishi bo'ladi. Hammasidan qutuldim deganingda Oyjon, nabirali bo'ldingiz deb nabirangni seni qo'lingga tutqazishadi. Qalay, mazekam. Bu gaplaringizni hammasini chiroyli post qilib joylash kerak internetga. Post deysanmi? Telegram emasmi? Yo'q, Facebookda. Oy bu. Biodachi ayollar guruhi bor. Hamma dard hasratini shu yerga yozadi-da, bir-biriga maslahat berishadi. Mana bitta ayol eri bilan ajrashmoqchi ekan, maslahat so'rab yozibdi. Mana bitta ayolni bolasi kasal bo'lib qopti. Nima maslahat berasizlar deb yozgan. Ko'rasizmi? Shularning orasiga siz gaplaringizni ham qo'shish kerak. Axir hamma qaynonalarga mazza, ular zo'r yashaydi bo'ylaydi-ku. Qaynona bo'lishi mumnaqa yomon, qiyin taraflari borligini ham bilishsin odamlar. To'g'rimi? Ah, qizi tushmaguri. Mana masalan, qarang, soda topi. Hozirgina yangi post joylandi. Ismi sir qolishini xohlagan bir ayol maslahat so'rab yozibdi. Etishcha katta hovlida faqatgina undangina ishlashga ruxsat berishmas ekan. Qolgan hamma, hatto uydagi kichkina kelin ham ishlashga ruxsat berishar ekan. Hamma uy ishlari esa katta kelinning zimmasida ekan. Qaynonasi injiq emush, kichik kelinini yaxshi ko'rar ekan. Odam ajratar ekan qaynonasi. Hamma yaxshi narsalar kichik kelinga, hamma qora ishlar katta kelinga ekan, qarang. Shu ham adolatdanmi endi? Qani, yoz. O'sha noshukur kelinga. Bunaqa oilaviy gaplarni post qilib yozaversa, uni oilasi yaxshi bo'lmaydi. Aksincha. Yoz? Mana, hozir yozaman. Agar meni kelinim shunaqa gaplarni yozsa, o'ylab o'tirmay javobini bergan bo'lardi. Ovsiningizga haddini bildirib qo'ying. Siz cho'ri emassiz. U maza qilib ishlab yuribdi. Siz esa uyda xizmatkorlik qilyapsiz. Eringizni qo'lga olingda, o'sha uydan alohida bo'lib chiqib keting. Qaynonangiz yalmog'izni o'zi ekan. Pulga o'ch shekilli osiningiz pul bilan qaynonangizning og'zini yopib yog'lab tursa kerak. Insofi yo'q odamlar ekan. Men bo'lganimda bir kun ham chidab o'tirmasdim. Aslo osiningizning ishlarini qilmay o'zi qilsin. To'pa to'g'ri. Endi osini o'zidan ko'rsin. O'zi juda ham erkalanib ketgan edi. Xo'sh, mana bu yerda nima yozilgan? Agar noshukurlik qilishda davom etaversangiz, bundan battar bo'ladi. Sen qayerdan bilarding, nima mening hayotimda yashab ko'ribsam? To'pa to'g'ri. Tomog'iga shamol kiritmay yurgan. Xo'p, yopib yurgan. Diyora? Labbe. Bo'ldingmi o'g'lim? Mana tayyor bo'lding? Bo'ldik mana, bo'ldik. Tayyormiz. Tezlashtir, ishdan kechga qolmay. Adasi. Ho. Mana tayyor. Nima gap? Bugun
İşten bakılır akılasın mı? Ne miydi? Oylavi, siz, men, Botırcan. Aylanışka çıksak. Siz, men, Botırcan, oylavi? Hı hı. Kalkarlarca. Ula oylaymaz mı? Yok, ben şunçaki... Göt, kuramız. Gitti yolun. Mali yaşı borup geli. Göt de, yaşı oturayla. Oy tofa. Ahır toyumuz bugün 10 yıl oldu. Saytakam kundan kunga menge beti bor bo'lib bormoqdilar. Axir men ayolman-ku. Talabim ozgina mehr, e'tiborgina bersa bo'ldi. Erim menga kundan kunga betibor bo'lib boryaptilar. Nima qilishga ham hayronman. Chiroyliman. O'zimga qarab yuraman. İşten kelganlarda shirin ovqatlar bilan kutib olaman. Ortada farzandimiz bor. Ammo erim kundan kunga o'zgarib boryaptilar. Nima qilsam erim oldingidek menga munosabatda bo'ladilar. İltimos. Maslahat beringlar. Mana kerak bo'lsa. Barcha. Labi. Qizim. Ana o joyda maktab darsliklari bilan Jahon adabiyoti aralashib ketdi. Shuni joy-joyga qo'yib qo'y. Ha. Kecha o'quvchilar tadbirga tayyorlanib, ma'lumotlar izlashgan edi-da. Shunga shunaqa aralashib ketgan bo'lsa kerak. Xo'sh. Bugungi yangiliklar qanaqa? Ayollar guruhida nima gaplar? Nima yozishyapti? Hozir bilamiz-da. Deyarli yengili yo'q. Har kunga doimiy yengiliklar. Qarang, Sodadapa. Dumba ayollar ozish marafoni o'tkazishayotgan ekan. Men ham qo'shilsammikin? Esing joydami? Seni ko'rishing nimasi yomon? Endi eting suyagingga yopishib yurmoqchimisan? Tavba, hozirgi ayollarga hayronsan. Biri labini shirgan, biri boshqa joyini shirgan. Nimasi yaxshi? Tavba. Endi bu ham moda de, soda topa. Sizlar ham yoshligingizda bo'lgan-ku. Ha. Etdim, qo'ydim de. O'zi qishda semiraman men. Mana. Yana bittasi yozibdi. Xo'sh. Erim kundan kunga menga be'tibor bo'lib ketyapti deb. O'ziga qarab chiroyli bo'lib yurar ekan, o'rtada bolasi ham bor ekan. Shunaqa degin. O'ziga qarab chiroyli bo'lib yursin. Shundagina eri unga qaraydi. O'ziga qaramay palapartish kiyinib yursa, kim unga qaraydi? Qarang, yozgan-ku o'zimga qarab chiroyli bo'lib yuraman deb. O'zi ham ayb bordirki, eri unga qaramasa. O'ziga qarab chiroyli bo'lib yurgani yaxshi. Lekin erga ham qarab qo'ysin-da mundoq. Ha? Mehr bersin, ko'ngliga yo'l topsin. Undan keyin shu ayollarni tushunmayman. Qayoqdagi gaplarni mana shu internet sahifalariga yozishadi.
Bundan başka kıladigan işleri yok mu? O'zim ayb bordir ki eri onu yaxshi ko'rmasa. Ha. Endi bilmasam, shunaqa deb yozibdi-de. Ayol va erkak magnitga o'xshagan bo'ladi. Hozir eringiz bee'tibor va sizni o'ziga tortyapti. Endi siz ham eringizga nisbatan e'tiborsiz bo'ling. Shunda sizning magnit maydoningiz uni sizga torta boshlaydi. Eringiz aniq boshqasini topib olgan. Xudo biladi, balki ko'chadan orttirgan bolasi ham bordir. Shunday o'tiraversangiz, ersiz qolasiz. Eringizni yaxshilab o'zingizga istib oling. Voy, nima deyapti o'zi bu? Eringiz o'ynashi bor. Dedim-a? Voy. Nima qilsam ekan? Ahvol jiddiy o'xshaydi, yoki ana ayol aytganidek. Erimni o'qitsam ekan? Tushunmadim. Yo'q. Sayda kim kecham? Menga o'g'liga oilasiga hech qachon xiyonat qilmaydilar. Yo'q, bo'lish mumkin emas. Ne sindiruling? Qana? Olay. Botirjon? Hop. Rano? Nabiy oyi? Eriz qo'ng'iroq qildimi? Ha, ertalab qo'ng'iroq qildilar. Hali zamon yo'lga chiqar ekanlar. Xavotir olmang, kechgacha yetib keladilar. Ah, juda yaxshi. Oyi. Shu ukamga mazada. Ishi yaxshi. Doim viloyatma viloyat, sayru sayohatda yuradi. Bizniki bo'lsa, bir joyda ishlab odamiz, zerikib ketasan. Yaqinda o'zim bilan o'zim gaplashadigan bo'lib qolmasam edi hali. Qo'ysang-chi bola. Daraxt bir joyda ko'kargani ma'qul. A? To'g'ri. Qana, bo'lsa siz choyni ichgin. Keyin Botirjonni ham o'qishga tashlab o'tasan. Bugun shanbaku, darsing yo'q shekilli? Yo'q. Yo'q? Yo'q. Bugun Botirjon dam oladi. Ha. Esim qursin. Esimdan chiqib tushan bilgiyim. Oyajon, bizga bitta duo qiling. Qana, ilohi amin. Tan sihatlik, xotirjamlikni bersin. O'tirgan o'rningizga hech qachon yo'qolmasin. Amin. Allohu akbar. Dada. Mayli, oyajon, yaxshi o'tiringlar. Labay. Ana va'da qilgan narsangizni olib berasizmi? Albatta olib beraman. Bugun olib kelaman. Va'da qiluvdik. O'zimizni siramiz. Ha. Xo'p, yaxshi o'tiringlar. Xo'p. Mayli, charchamang. Siz ham ishga borasizmi? Yo'q, bugun uydaman, oyajon. Lekin haligi agar siz ruxsat bersangiz Oyjonimni ko'rib kelsam maylimi? Mayli. Ko'rib kela qoling. Rahmat. Oyjon? Osunim ishdan dam kuni. Bir kun atiga. Shu kuni uy ishlariga menga qarashsa bo'lardi. Nimaga oysinki yuborasiz? Mayli, ishli odam. Borib kela qolsinlar. Siz ham bo'sh vaqtingizda borib kelasiz-ku, ha? Mayli, bugunchi siz qilib turing. Keyingi safar o'zingiz qiladi. Agar ma'qul desangiz, siz ham uy ishlarini qilib bo'lib, Botirjonni olib uyga borib kela qoling. Xo'p, oyijon. Lekin o'sinim bundan keyin hamma ishlarini o'zi qilsin. Uni ortidan tozalashdan charchadim. Idish-tovoqlarini, kirchirini hammasini o'zi qilsin. Uyga ham keling, eplasin. Abba, bu kelinlarimga nima bo'lyapti? Ilgari bunaqa emasdilar. Yetar. Hammasidan charchadim.
hammasi jonimga tegdi. Mog'on bir ovsinimdan ham, uni yonini oladigan qaynonamdan ham. Erimning ahvoli bu bo'lsa, 3 kundan beri betaraf, e'tiborsiz, befarqlikka olsam, o'zimni loqaytga solsam ham, nozik qarashma qilsam ham e'tibor bermayaptilar. Undan ko'ra Facebook'dagi g'oyibona dugonalari ming marta afzal. Ha ya. Nima deyishgandi? Folchiga borgin deyishganmidi? Boraman. Albatta boraman. Boraman. Ya hala. Şunday opacan, olsundan burası cahilime çıkar yaptı. Sizi manzilizi internette orta olayrım bir şurada. Şunge keludum. Hoş. Ben de anlamasıdaysam. Ne makada? Eriğini özünge ıstıp oku vereyim mi? Ya ki... Bu nima deganingiz opajon? Voy nega o'ldirasiz? Isitib bering. Qaynonam nesa o'zingiz bilasiz. Voy kelin tushmagunlari. Buni qarang-a. Demak, o'g'li bol. Ha? Onasi cho degan ekanda, ha? Voy opajon. Siz bilmaysiz da, o'zi shu kunlarda juda ham asablarim charchab ketdi. Sizga qanday tushuntirsam ekan? Bo'lmasa men odamlarim bilan bir maslahatlashib ko'raychi, a? Botirjon. Ha, bu yerga kelganimizga hech kimga aytmagan uchun deyman. Xo'p, bo'ladi ajon. Suyaklarım. Bu oq qo'yning ishqida mubtalo bo'lib ado bo'lgan qora qo'chqonning suyaklari. Hey, agar sen mana shu ishni uddalasang Erin seni şu atrofinde parvona, parvona sevip sevip koladı. Eğer bunu ağzıge somasa çı?
unda yastığını tagiga qo'yasan. Lekin hech kim ko'rmasin. To'g'risini aytsam, haligi siz meni aldamayapsiz, ha? Jahlimni chiqarma. Meni xafa qilyapsan. Chiqar undan ko'ra cho'ntagingdagi. Babacan. Tushundim. Olin, choy ichi. Uyda go'sht tugadimi? Yo'q. Bor. Nega unda bu ovqat hammasi suyak bo'lib yotibdi? Yo'q, haligi xil-xil pishganidan suyagidan ajralib qozonda qolib ketibdi shekilli. Shu xil-xil pishgandan sop kelmabsan-da, ja mazali bo'lsa kerak xil-xil pishgan go'sht. Endi Bobingni haqini ham menga yedirmoqchimisan? Qanaqa deysiz? İçib olavering hozir. İçmayman. Ovsinjon, voy. Yig'layapsizmi? Yo, yig'laganim yo'q. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Voy, gapirsiz-chi? Ha, Rano. Nima bo'ldi, qizim? Oyijon. Kim xafa qildi? Tushuntirib bering, gapiring. Oyijon. O'g'lingiz meni noto'g'ri tushundilar. Nega? Uydan ket, yo'qol deyaptilar. To'xtang, to'xtang. Tushuntirib bering, gapiring. Men hech narsaga tushunmayapman. Nega haydaydi? Ertaga bitta sinfdoshimni to'y edi. Hali turmushga chiqmagan, sizga aytgandim-ku. Ertaga to'y shuni. Shunga bitta o'g'il bola sinfdoshim ertaga to'yga borasanmi deb SMS yozgandilar. Xo'p, o'ylab ko'raman. Erimdan so'rab ko'ray. Ruxsat bersalar boraman degandim. Ular bo'lsa kim bilan yozishmasan? Chiq yo'qol uydan deb. Haydavatdilar meni. Bo'ldi. Bo'ldi. Yig'ini bas qiling. O'tiram. O'g'lini yonni olyapti deb xafa bo'lmang-ku. Erkak kishi tanbih beradi-da. O'g'lim to'g'ri qilgan. Eng yaxshisi hozir. Eringiz jahlidan tushguncha sabr qiling. Undan keyin bir gap bo'lar. Men o'zim gaplashaman u bilan. Xo'p, oyijon. Bor menga. Yo'q, ketmayman. Siz gaplashsangiz bo'ldi. Meni to'g'ri tushunsinlar, iltimos. Yaxshi. Yaxshi. Borizga shukr, oyijon. Yaxshi ham borsiz. Keyingi paytlarda ikkala ovsinim telefondan bo'shamay qoldinglar. Hayronman. Bu telefondan nima topgansizlar? Tushunmayman. Mana. Sodada bu 6ta qopdi bu kitobdan. Rahmat. Tinchlikmi? Xomush ko'rinyapsiz. Ahamiyat berma. Bu bolalarning tashvishi hech qachon tugamas ekan.
ortalarda postçinin maksiye yiyilip yugurarken sen. Çerçedim. Hammasdan çerçedim. Eğer maaşım çıksa, nafakam neyim koşup, birer bir sıhhat gökke barıp, davalanıp kemesem bu miydi? Çerçedim. Hammasdan çerçedim. Doğru kılasız opa. Bir oğa gendi, o yüz üçün yaşayın. Yenin malarını koruyabısa? Mini bilesiz o. Bir günde bir martta maşı ayollarını hasrat grohuge kırıp çıkmasam, bu mid. Tövbe kıldım. Yenin malarını yazışı yaptı bu ayollar. Kimde yeri taşlap getirdi? Kimde ayolı nıma boptı? Bana ananim hat. O sınım sınıfdaşı bilen pinhane sevişip yürgeni uçun, eri onu uydan haydab yubarmakçı. Bunge nama deysizler depti. Topa. Minge kara. Barçinoy, şu postini muhalifini topsa buladı mı? Soda topa, bu anonim hatte. Bulan muhalifi sır saklangan bu koladı. Lekin oxirgi kunlarda kelayotgan anonim xatlarning hammasi bitta insondan deb o'ylayapman. Nahotki? Ha. Shunchaki buni bilish qiyin emas. Har bitta jumlasida bir xil xato qiladi. Bitta gapni ko'p marta ishlatadi yozgan xatlarda. Shundan bilib olyapman. Nega o'ylanib qoldi Soda topa? Nahat ki, bu hatlarının egesi meni kelinim olsa, yok, buluşum okunmaz. Meni kelinlerim oyladığı sırlarını kocaya alıp çıkışmaydı. Meni kelinlerim ge, uzun ge işon geldik işonuma. Bana, yine bitti hat geldi. Yine uşanda mı? Aynen undanligini bilmadım o. Harkalay, ismi sır kalışını hoklagen yine bitti odamdan. Müddasan mı iken? O'g'limning laringiti bor, kechasi bezovta qilyapti. Xavfli emasmi? Xalqona davo usullarini bilsangiz, o'rtoqlashing debdi. Voy, tovba qildim. Hozirgi yoshlarga hayronsan. Laringit bo'lsa, bolasini doktorga olib borsin. Nima qiladi begona odamlardan yordam so'rab? To'g'ri. Doktorga boring deb yozamiz unda. Shunaqa deb yoz. Bolajonim, yaxshimisan? Ha, oyi. Yaxshimisan, o'zingga keldingmi? Nafas yetmayapti. Nafas ola olmayapmi? Nimaga nafas ola olmaysan? Qani yurchi. Yur, doktorga borib kelaylikchi. Yo'q, yur, yur, yur. Tur bolam. Oyi, tur bolajonim. Tur, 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 tur bolajonim, tura qol. Oyi. Bo'la qol. Yur, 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 yur. Bo'la qol. Alo. Diyoraxon? Ha? Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Vahima qilmay gapiring. Voy. Botirjonimga nima bo'ldi? Qaysi kasalxonada sizlar? Xo'p. Hozir. Hozir yetib boraman. Bolaga nima bo'ldi? Botirjonga nima bo'ldi? Men bilmayman, oyja nima bo'layotganini to'g'risi. Kecha Botirjonni maktabdan olib keluvdim. Kechasi bilan mazasi bo'lmay chiqdi. Vitaminlar qo'shilgan sirop ichirdim. Birdan nafasi to'xtab,
nefes alamaya kaldı. Niyetinizde yettiniz mi? Bu ne dediğiniz hocam? Oye. Ben bilmediğinim adı var mı? Facebook'ta anonim hatlar yazıp oyna mısırlarını hama gider kaçış şart mıdır? Ha? O yüzden bir çare gelin gelsin. Uyarın ki Batırcan'ı doktorga alıp geliş oranı ki o şef Facebook'taki beymanı ayollar bile yazışıp ular aytgan muolajani qildingiz. Mana bolaning ahvoli. Siz qayerdan? Hey. Agar bolaga bir nima bo'ladigan bo'lsa, seni bir kun ham yashatmayman, bildingmi? Men seni uyda o'tiribdi deb bemalol qo'yib qo'yibman. Nima istasang shuni muhayyo qilibman. Boshqalardan kam bo'lmasin deb. Senchi bitta bolani ham eplolmayapsan. Menga sizdan ozgina mehr, e'tibor bo'lsa bo'ldi qilinglar. Bu yer oilaviy mojaroni hal qiladigan joy emas. Nabiramni ahvolini ko'rib turibsizlar. Hoshimov Botirjon yaqinlarimisizlar? Ha, men otasiman. Bolani ahvoli yaxshi. Yaxshi o'z vaqtida olib kelibsizlar. Hozir palataga olishyapti. Birozdan kelib xabar olishingiz mumkin. Men aytgan hamma muolajalarni o'z vaqtida qilib, dieta parhezlarini qilib tursangiz, bolani ahvoli ancha yaxshi. Xo'p, rahmat. Rahmat sizga. Sog' bo'ling. Oycam. Oycam, meni kechiring. Oycam. Yo'q, oycam, meni kechiring. Bilmay ko'p xato qildim. Xatolarni vaqtida anglashim. Bu yaxshi. Oycam, bo'ldi, bekorchilikdan o'sha Facebook'ni ham hammasini yig'ishtiraman. Hiç kimden ortakça gaplaşmayayım, etibar vermeyeyim. Ayca, ne kere bu sefakat sizi o yüzden maslahatı alıp kılamam. Beni keçirin, ayca. Enge kere. Lepen. Başka ogaklandırmayayım, şun değil mi? Hop. Yığışlar Facebook, Facebook ne? Buldu. Ondan sonra videoyu oturup kitabı okusayın, bu mıydı mı? Ama programlarımı uçurtaşayım, buldu. Söz veremem. Allah'a yürüyün. Ayca. Korkup gittim, ayca. Bugün etibarınızı havalı etken kahramanımız... Aslında dengizden bir tomchi xalos. Agar e'tibor bersangiz, atrofimizda ko'plab diyorlar mavjud. Hurmatli internetga mukkasdan ketgan kelin poshalar, biz bugungi voqeamiz orqali dilingizni aslo og'ritmoqchi emasmiz. Ammo afsuslanib qolmang deymiz. Oilada muammolaringiz bo'lsa, uni aslo tashqariga olib chiqmang. Bu yechim emas. Haqiqiy baxt internetda emas, oilada. Oilangizni mustahkam biling. Salomat bo'linglar.